Hazır. Şu ülkelerimizi talebiye özge yurtlarda ailesini şu farzandlarını ata-onasidan yiroqda yürgen misafir yurtlardaki yürgen ülkelerimizi o şey yoqdan qilgan bir nolasini aytib beramiz. Ukamiz Sobit Alini talabiga. Marhamat. Sağ bo'linglar, ha. Ketay do'stlar bu yerlardan onajonimni sog'indim. Bolam deb ulg'aytirgan mehribonimni sog'indim. Ketay do'stlar bu yerlardan onajonimni sog'indim. Bolam deb ulg'aytirgan mehribonimni sog'indim. Farzandim deb qo'lga olgan adashganda yo'lga solgan farzandim deb qo'lga olgan adashganda yo'lga solgan Zoirjon deb ismim qo'ygan otajonimni sog'indim. Zoirjon deb ismim qo'ygan otajonimni sog'indim. Oqsut berib mehrin qo'ygan omon bor deb duo qilgan Oqsut berib mehrin qo'ygan omon bor deb duo qilgan ayrilashib yig'lab qolgan mehribonimni sog'indim. Ayrilashib yig'lab qolgan onajonimni sog'indim. Qadirdondan aziz bo'lgan bir yostiqqa boshin qo'ygan
qadrdondan aziz bo'lgan xayrlashib uyda qolgan sevar yorimni sog'indim xayrlashib uyda qolgan sevar yorimni sog'indim ketay do'stlar bu yerlardan onajonimni sog'indim bolam deb ulg'aytirgan mehribonimni sog'indim onajonimni sog'indim otajonimni sog'indim sevar yorimni sog'indim.